Yana bitta o'quvchimizni organayzerlarni bitqizdilar. Zinnura o'quvchimiz mana qavib. Keling, o'zingiz ko'rsatib bera qoling, обзор ini o'zingiz qilib bering endi. Oching. Ha. Ochib ko'rsatamiz. A. Mana ichlarimiz, ichlari аккуратненький, mana. Hammasi обработка bilan ishlaymiz. A. Keyin mana bu joyga замок bor, cho'nchak кармашка larimiz, mana bu yerda bitta narsa кармашка, yana mana bu yerda yana bitta кармашка miz bor. Mana yana bitta кармашка и mana bu yerda yana bitta кармашка miz bor. Mana bemalol ichlarini to'ldirib narsa soladilar. Xo'p, mana bu joyda mana пленка lar bilan ishlashgan qizlarimiz, kantlar bilan. Mana bu kantlarni yaqinroq oling, ham аккуратный ligini qarang, kantlarni tikishganini. Mana визитный карточка lar, ko'rinadigan narsalar solib qo'yiladi. Hammasi chetlari kantlar bilan ishlangan. Zo'r. Mana, 5 baho.